Harsaklar bilan olqishlab turamiz.
Assalamu alaikum, aziz dövrə qatnaşçılar, uzaqdan yaxından gələn məhmanlar, havadan barba acayib qaşanlığa xoş gəlibsizlər. Qadamlarınız qəhəsana, bugün acayib keçəmizin səbəbçiləri mənə, ciyərlərimizin vaxt və nikah toylarına yığılgən ekənimiz, mənə öz namından, ailə azaylarının namından, mənə bir iki yaşını bugün acayib keçəsi bilən təbrikləyim mən, vaxtlı bolusunu xoş şaqqara istəyirlər. Sərfərzən, sərdəvrət, ailə qursunlar, elimizin, yurtumuzun, vətənimizin qarqa eridigən acayib ailə bolsunlar, vaxtlı, saadatlı bolsunlar. Mənə Həsən Can, başçılıq törəyiblər ailəsinə, həm də Rozuyiblər ailəsinə, bravlarını kelin bilən, bravlarını keylin bilən, kiyav bilən qutlayım mən. Əlbəttə, toylar davamlı bolsun, qudaçılıq, min ilçilik bolsun. Toylar toyga ulaşsın, həmməyinizin xanadanınızda şimdə yaxşı günlər toylar bola versin, mənə qudaların barib iştirak etiş, Allah müyəssər eyləsin. Hürmətli əziz bradarlar, mənə dəvrəmiz açıq, əksəriyyət mehmanlarımız gelib boldu. Həmmələrinizə yaxşı kəyfiyyət, yaxımlı iştəhət edəyim mən. Sizi bizlər üçün xizmət qılaydıqən, mənə acayib sənətkar ukəmiz, Qulamcan başçılıq sənətkarlar bel baylab durubdu. Dəvrəmiz nəyəm alıb barış üçün, özümüzün acayib suxandanlıq. Bradarımız Muradcan bel baylab durdular. Bunların icatları ilə müvaffaqiyyətlər diləyim mən. Yenə bir vaxt sizlərin qudaları ikələriniz ilə bu vaxtlı şadına bilən təbrikləyim mən. Yaşlarımız baxtlı olsun. Həmməyinizə yaxşı kəyfiyyət, yaxımlı iştəhət diləyim mən. Dövrəmiz açıq. İlahi amin. Allah Taala rızq rozumuz gəyəm qazanayım, bərəkat ata etsin. Yev içmək bir yəstər əsləsin. Toylar töyəliyə ulaşsın. Həmməni toy murad gətirsin. Yaşlar baxtlı olsun. Allahu Ekber. Yaşayın, yaşayın Hacı Baba, yaşayın deyimiz. Assalamu aleyküm aziz cema. Kutluk tuy akşamını feyziyap edip, uzak yakından vakların ayamayı kelge mehmanlar. Assalamu aleyküm, iki yaş baktın yüreğige yakın algeller. Assalamu aleyküm, köpünü körgeller. Farzantların ıkbalını oynayıp ertöy keç. Bezavta bölgeller, arzuda canlar. Dana atakallar, munis analar. Assalamu aleyküm, davra bahana, toy bahana, didar körüşken, tanış biliş birader, apa singiller, tağa amma halayu eke ülkeler, kilin tamanı, kiyav tamalları, bir-birge umurbat, bağlangan diller, hürmetlaz mihmallar, hanımlar ve cenablar, bana bugün güzel ana yurtumuz, cennet mekan Özbekistanımız, güzel Buxoramızda közge köringen, hürmetke sazavar, elimizga, yurtimizga, xalqimizga yelib yugurib, xizmat qilib kelayotgan serfarzand, mehnatkash, xalqparvar, el suyar, mehmon navoz ikkala sulola. Mana To'rayevlar ustozimiz, Hasan akamiz, Klaraxon opamiz, hamda Ro'ziyevlar, Ro'zqul akamiz, Oygul opamiz xonadonda o'zi bulg'aygan, bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Azbek Malikasi bo'lgan Dinara xonlarning visol oqshomiga barcha-barchangizlar xush kelibsizlar deyman. Men shu fursatdan foydalanib bu ikkala yoshni, qalbi quyoshni bugundan e'tiboran qurayotgan turmushlari asaldek shirin, asrdek uzun, asardek sermazmun bo'lsin deyman. Istaymanki aziz umringiz Buxoro tongiday bo'lsin musaffo. Yashnab-yashnab yuz bahor ichra qanot yozingi bamisi chinor deyman. Barcha barchangizlar azizlar, bugun to'yimizga, to'yxonamizga xush kelibsizlar. Davramiz ochiq, noz ne'matlar sizlarga muntazir. Bu oqshom ustozimiz mana Hasan akamizga, Klara opamizga, Ro'zqul akamizga, Oygul opamizga to'ylar muborak bo'lsin deganlar, ikki qo'lni bir-biriga ursangizlar qars qars degan ovoz chiqadi. Bitta qarslatib qo'yamizda mana shu ikkala qudajonga bugun Hasan akamizga, Klara opamizga qiz kelin muborak bo'lsin. Ro'zqul akamizga, Oygul opamizga o'g'il kiyov muborak bo'lsin deymizda mana bu qarshilarni qarslatib qo'ydik. Azizlar, bu oqshom ikkala yoshni visol oqshomlari jannat makon olotimizda ko'zga ko'ringan hamma qulayliklarga ega Dilshodbek tantanalar saroyida olib boryapmiz. To'yxona ma'muriyati sizning xizmatingizda. Eng so'nggi rusumdagi
video tasvir yigitlarimiz, bu oqshom Artur studiya yigitlari, bu oqshom sizning xizmatingizda. Bu oqshom tezkor fotosurat yigitlarimiz sizning xizmatingizda. Eng asosiysi, azizlar, bu oqshom davramizning badiiy maydonida xushovoz xonandalarimiz, el suygan san'atkorlarimiz juda ko'p. Qolaversa, bugungi to'yimizning navbatchi san'atkori hamda azizlar, bugungi to'yimizning shahzodasi bo'lgan Azbekni hammangizlar bilasizlar, elimiz, yurtimiz yaxshi kunlarda yelib yugurib xizmat qilib kelayotgan san'atkorlar safida turibdilar. Bugun Azbekni talab va takliflarga binoan juda san'atkorlar ko'p. Qolaversa, ustoz san'atkorimiz davramizda G'ulomjon Omonov boshchiligidagi san'atkorlar bugun sizning xizmatingizda bo'ladilar. Yanada san'atkorlarimiz azizlar, juda mana Nozimjon, Suhrobjon, Farruxjon, Omonjonlar ham bugun davramizda ekanlar. Mana bugun ikkala qudajon, sizlarga to'ylar muborak bo'lsin, qudachilik ming yilchilik bo'lsin deganlar, yana bir marta shu Hasan akamiz bilan Ruzqul akamiz uchun bitta qarsak chalaylik, qarsilatib qo'yaylik. Qani qudalar, bir quchoq ochib bir-biringizni qutlab qo'yasiz. Ruzqul aka, quchoq ochib bir-biringizni bitta qutlab qo'yasiz. Hasan aka, yashang, qudachilik ming yilchilik bo'lsin, kelin kuyovlarimiz baxti bo'lsin deymizda, kelin kuyovlarga o'tirishga ruxsat berib, navbatni G'ulomjon Omonovga beramiz. Qo'shiqlarimiz, yallalarimiz sizlar uchun bo'ladi. Sizlarga yoqimli ishtaha, xushchaqcha kayfiyat tilab qolamiz. G'ulomjon, kuylang, kuylayvering tinmay, ovozingizdan butun davralol qolsin. Avj pardasini shunday kuylangki, hatto bulbullar sizdan dars olsin deya qo'shiqlarimiz, yallalarimiz sizlar uchun. Qani marhamat azizlar, marhamat. Aytay azizim, ko'zlarimga tutyo ketsin, mani bedastxonim ko'rgali ol ocha ketsin. Solib qo'ydi og'zimni qarib, mushkin ol ketsin, mani kulbamni ravshan qilgali ol qirziya ol ketsin. Yedim bor ajirlarim, bizda bir sabov ketsin. Ovatiya bushki ko'tarildi, bu yo'lda do'stu dushmon, aytmaylarga yo'q ketsin. Oh,
خوشال وقتی که انجام خودم مسی هردم دور همینن کنیار سام خاطر اینن کنیم خوشمان دور دیگر یا آرخترم من داشت شر Yeah.
işlenen cüda dinler yer yetmesem sen olay gelmey aklı hoşlanan cüda dinler Yetkezipti dilde orumge Hanım beni bir vefa odip Yetkezipti dilde orumge Hanım beni bir vefa odip Barıp dostlar nige orumge Hanım sözü hata dinler Barıp dostlar nige orumge Hanım sözü hata dinler Thank you.
Thank you.
tortdik. Milliy taomimiz oshimizga bitta yaxshi niyat qilamiz-da, to'yimizni davom qildiramiz. Eshon bobo, o'zbeklarda shunday yaxshi iboralar bor. Kuningdan bir kuning qolsa ham osh ye, pulingdan bir puling qolsa ham osh ye deb. Mana oshni yedik, bitta yaxshi niyatni sizdan so'raymiz. Marhamat. Hurmatli birodarlar, mana rais bobo ta'kidlab o'tgandek, xo'sh, taomlar sultoni palovxon to'rani ham yeb oldik. Hali yeb ispat qilmaganlar bemalol yeyveringlar. Mana har bir inson farzandlarini voyaga yetkazar ekan, uning yaxshi kunlarini, to'ylarini ko'ray deb orzu havas qiladi. Shu mana bugun shu ro'ziqulxonam, shirjonam o'z niyatlariga erishib turgan ekan, shunga Allohga shukronalik keltirgan haqida shukronalik oshini yeb turib bo'ldik. Kelinlar shuning bir duosini ham qilaylik. Ilohim amin. To'ylar to'yga ulashsin, hammani to'y murodiga yetkazsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'sh chaqirasizlar, serfarzand, serdavlat oila qursinlar. Elimizning, yurtimizning, vatanimizning, ota-onalarining, do'st-birodarlarning qariga aylaydigan ajoyib oila bo'lsinlar. Shularning orqasidan faxrlanib yurish barchamizga miyassar aylasin. To'ylarning izlari davomli bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Har niyatda bergan bo'lsa, dargohida qabul bo'lsin. Allohu akbar. Yashang, eshon bobo, yashang. Samimiy tilaklar mustajob bo'lsin. Mana bugungi to'ylar ikkala xudojon Hasan aka sizga, Roz qul aka sizga muborak bo'lsin. Azdir kecha mana 20-dekabr kuni O'zbekiston xalqiga prezidentimiz murojaat nomasida 2023 yilni insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qildilar. Eshik qoqib turgan mana shu yilda Hasan aka, Roz qul aka, sizning xonadoningizga shu jamoa qatordan kam bo'lmasdan beshik to'yga, chaqaloq to'yga borish buyursin deganlar bitta qarshay chalib qo'yamiz. G'ulomjon omonib bormisiz? Bormisizda shu qo'shiqlar qani marhamat yuragida o'tib borlar. Yuragi cho'g'lalar davramizga kelinglar. Shu qo'shiqlarimiz alyarlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Qazonlarda guruch demlang, qo'ylar so'yib, dasturxona pista badam kevob qo'yib, o'zbegimning to'yiday to'y dunyoda yo'q. Bugun to'yda hamma xursand ko'ngillar to'q. Jaloliddin kabi botir o'g'li bo'lsin. Olma yuzli, shirin so'zli qizi bo'lsin. Xudo taraf oltin beshik ali kelsin. Hammamizga shunday yaxshi kunni bersin deymizda. Qani xudojonlar sizlarni davraga chorlab qolamiz. Marhamat. Qani. Vaqti oldi. Libni ayna hozir qachon onlar qo'shmaylani. Qizlar ichinda dilbari barno yarashib siz Bu tilagim shon
yaşayın daim amandır. Hüsün nece var mertebengiz bakli zamandır. Hürmette bulup şehad yaşayın daim amandır. Bir gülşen de çok hadis. Whip up my appetite. Don't leave me in.